Baribir hammani shunaqa do'sti bo'lsa kerak deymanda, bitta bo'lsa ham. Haligi uylangandan keyin точно bizni chopib ketadida, "Xotin aka, xotin hozir" deb kirib ketib qoladida, точно 100% shunaqa, lekin isbotlolmaymanda shuni, tushunyapsizlarmi? Uylanguncha isbotlashim kerak, chunki uylangandan keyin topolmayman aniq. O'shungacha kulib kulib olishimiz kerakda. U nimaga desanglar, meni hamma hisob kitoblarim shunga qarab ketyapti. Bahona qilishganmiz, hali qayergadir ketamiz deb, "Bo'pti, bo'pti" deb turib ketadigan mahalimiz, qo'shnimizni begemoti o'lib qoldi, ana shunga, ana shunaqa ham deyaveradida, tushunyapsizlarmi? Haligi maktabga ham shu darsga nimaga kelmading desa, 12 marta buvam o'lib qoldi degan. Buvasi tug'ilganidan beri yo'q, o'zi ko'rmagan, lekin o'xshab ketaveradi bahanasi qanaqadir. 400tachami qiz отказ qilganda uni, tushunyapsizlarmi? Shu menimcha uylanish ham shart emas. Qaysidir qiz gaplashib turib, "Do'stingizni choping men uchun" desa, erkak bo'lib chopib yuboradi bizni. Men aniq bilaman, lekin isbotlolmaymanda, chunki qizlar ham nimaga gaplashmaslik, men kunduzi ko'rsa qizlar, "Ertalab ichib olib bo'g'ib olmikin" deydida unga qarab turib, трезвый bo'lsa ham. Kechqurun ko'rsa, sekin yo'l nari betiga o'tib oladi.